g'oyasi. Bu ulug'vor tushuncha yurtimizda tinchlik, fuqarolar va millatlararo hamjihatlik, bag'rikenglikni mustahkamlash kabi tamoyillarni o'zida birlashtiradi. Mavjud muammolardan tortib katta kichik muvaffaqiyatlarning barchasi kelajakka daxldor. Toshkent shahri aholisi muammolarni o'rganish bo'yicha tuzilgan respublika ishchi guruhining Yashnobod tumanida boshlangan faoliyati muammodan yechimga tamoyil asosida kechdi. Prezidentimizning 2018-2019 yillarda Toshkent shahrining Shayxontohur, Chilonzor, Olmazor, Uchtepa tumanlariga tashriflari chog'ida shahar mutasaddilari oldiga poytaxt ahlini qiynab kelayotgan muammolarni hal etish borasida yangi tizim bo'yicha ish olib borish yuzasidan taklif va tavsiyalar berilgan edi. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida Toshkent shahri aholisi muammolarini o'rganish bo'yicha tuzilgan respublika ishchi guruhining Yashnobod tumanida boshlangan faoliyati ham muammodan yechimga tamoyil asosida kechmoqda. Bunda xalq bilan muloqotning yangi strategiyasi, masalalarni uyma-uy, xonadon-xonadon aniqlash tizimidan unumli foydalanilayotgani, tizimli muammolarga esa har bir hududning o'ziga xos xususiyatidan kelib chiqqan holda individual yondashilayotgani bois, mana bir hafta o'tar o'tmas hayotiy natijalar izchil bo'y ko'rsatmoqda. Aniq misollarga o'tsak, shu paytgacha Yashnobod tumanidagi 3-sektorga qarashli Orzumand ko'chasida ham qator muammolar yig'ilib qolgan edi. Hududdagi eng asosiy masala ichimlik suvi va kanalizatsiya muammosi edi. Mana qisqa vaqtda yangi suv tarmoqlari tortish, kanalizatsiya tizimini yangilash ishlari boshlab yuborildi. Aholining esa necha yillik orzu armonlari ushaldi. Necha yillar davomida kelmagan kanalizatsiya o'ylaymanki, endi bu juda ham yaxshilikka xizmat qiladi. Kanalizatsiya bo'lishdan avval oldin bizda har bir xonadonda yamala bo'lganda, yamalaga yozib qolardik, o'zimiz chaqirardik mashinalarni o'zligi tozalab ketishardi. Yomg'ir yog'gan kunlar juda ham achinarli xor bo'lardi, nimaga? Chunki yamalarimizga suv to'lib ketardi-da. Noxush hidlar chiqardi, botbo'y hidlar chiqardi. Mana hozir kanalizatsiyalar qo'yilib turibdi, yo'llarimiz asfalt bo'lib turishibdi. Mana bolalar maydonchasi qurilgan. Tuzel mavzesi Mohinur mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan ko'p qavatli 80-chi va uyda yashovchilarni lift muammosi qiynab kelardi. Axir 12 qavatli uyga har kuni zinamazina chiqib tushish balki yoshlarga jismoniy mashqdir, biroq nuroniylar va nogironlar uchun buning turgan bitgan azob edi. Ayni paytda bu uydagi lift yangilanmoqda. Montaj ishlari tugashiga ham oz qoldi. Hademay, yangi lift bilan bu uydagilarning uzog'i yaqin, og'iri yengil bo'ladi. Mana shu 1 yildan beri liftimiz yaxshi ishlamasdi. Bir to'xtab qolib, odamlar qop ketib ichiga, rosa qiynaldik chiqib tushishga. Aholi hozir endi mana shu lift qurilib kanda rosa xursand hamma. Qari opalarimiz chiqib tushishga rosa qiynalishyapti, nogironlarimiz ham bor. Masalan, bizda ham 6-etajda turardik. Majbur bo'lganimiz uchun yosh bolalar bilan kolyaskan ko'tarib chiqib tusha olmaymiz. O'zimiz ham u narsalarni ko'tarib chiqib tushishga 6-etaj bo'lsa ham men qiynaldim masalan. Majburlikdan tushib kelganmiz. Shunaqa qilib endi mana ishga tushyapti, yana endi xursand hamma. Ma'rifat mahallasi Boku ko'chasining kesishgan qismi transport vositalarining ko'pligi bois ta'mir talab ahvoliga kelib qolgan edi. Ishchi guruh o'rganishlaridan so'ng bu yo'lga ham yangitdan asfalt qoplamasi yotqizilmoqda. Shu mahallada turaman, har kun qatnayman, juda ham ayanchli ahvolda edi. Hozir mana xudoga shukr, mana xalq qabulxonasi aralashuvi bilan yo'llarimiz juda ham sifatli yo'llar bo'lyapti. Ayniqsa mana shu hozir ko'rib turgan joyingiz o'tganda hatto to'xtab o'tishga to'g'ri kelardi. Hozir shunaqangi bir chiroyli yo'llar bo'ldi. Boysun mahallasida ham qurilish obodonlashtirish ishlari avjida. Bu yerda aholi dam olishi uchun sayilgoh barpo etilmoqda. Har kuni o'nlab mashinalarda shag'al tashib kelinmoqda. Kanal uzani betonlanib, atrofi obodonlashtirilyapti. Shuningdek, hududdagi Orsk 1-tor ko'chasi va O'sh ko'chalariga ham bunyodkorlik, obodlik nafasi yetib keldi. Hududdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar uylarining fasadi ta'mirlanmoqda. 2-sektorga qarashli avtosozlar 3-chi daqasidagi ko'p qavatli 48-chi uyning kirish qismi yo'lagi betonlandi. Qor yomg'ir suvlarini olib chiqib ketishga mo'ljallangan irrigatsiya tarmog'i butunlay yangilandi. Oldinlari mana shu 48-chi domimizni oldida 10-chi edi yo'llar tekismas edi. Ha, bolalarimiz, keksalarimiz qoqilib, necha martalab yiqilib turgan vaqtlari ham bor shu yerda. Mana yangitdan tep-tekis, yangi betondan qilib yaxshi qilib beryapti. Avval xabar berganimizdek, respublika ishchi guruhining shu yil may-iyun oylarida ham Yashnobod tumanidagi o'rganishlari chog'ida qator muammolar aniqlangan edi. Mana o'tgan qisqa muddatda bu muammolar ham birin-ketin hal qilinmoqda. Deylik, Tuzel mavzesida joylashgan 18-19 oilaviy yotoqxonalar hududi ancha xarobsiz edi. Endi atrof obodonlashtirilib, ko'chalarga asfalt yotqizildi. Bolalar o'yingohi yangilandi. Mahallamiz bir ayanchli ahvolda edi. Ko'chalarimiz yurib bo'lmaydigan darajada, yo'llarimiz chang, turpoq, loy ahvolda edi. Ular kelib ketishgandan keyin ko'chalarimiz ancha ravon bo'lib, yo'llarimiz asfalt qilindi. Bolalarimizga o'yingohlar qilib berildi.
hozir fuqarolarimiz bundan juda ham xursand. 12 qavatli mazkur ikki uyning lifti ham anchadan buyon nosoz edi. Mana qisqa muddatda ikki uyga ham yangi, zamonaviy lift o'rnatildi. Tong va Vatandosh mahallasidagi ichki yo'llarning 3000 kvadrat metri ham asfaltlandi. Birinchi sektorga tegishli 152 umumta'lim maktabi atrofidagi yo'l ham ancha ta'mirtalab edi. Bugun esa bu yerdagi ravon yo'llar har qanday yo'lovchining bahri dilini ochadi. Bir so'z bilan aytganda, Yashnobod tumanida xalq bilan muloqot tizimining yangi strategiya va mexanizm asosida yo'lga qo'yilishi bilan tumandagi barcha soha uyg'un harakatga keldi. Muammolarning ichiga kirilib, ularni hal qilish choralari ko'rilmoqda. Yechimi ancha vaqt va mablag' talab qiladigan masalalar yo'l xaritalariga kiritilmoqda. Maqsad esa bitta: hudud aholisining dardu tashvishlarini aritish, ularni hayotdan rozi qilish. Bu kabi buni korlik, obodonlashtirishlari poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham davom etmoqda.